assalomu alaykum chorva kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari eslatib o'tamiz bugun sanamiz 24 dekabr hafta kuniga shanba 2022 yil akalar sotiladigan bitta shvet bo'g'ozimiz bor o'tta zo'r varianti tishlari nihoyatda zo'r endi o'zim ocholmayman chorabaraka telegramda kanalimiz bor 7 da bemalol tishlarini rasmga olib o'zini rasmga olib tashab qo'yamiz bemalol ko'rishinglar mumkin molimiz olti oylik bo'g'oz shved bo'ylari baland katta ua tapala varianti yuvosh tutaklari ham nihoyatda zo'r mana sut beradigan tutaklar to'ralasi ham ishlaydi yuz foiz behijolat kelib tekshirib olaverasizlar mana tutaklari to'rtta joyda mana endi hozir bular ko'rinmaydi bog'oz narsaniki lekin aytganim aytib o'tganimizdek orqalari mana korobka orqalari karobka molni hamma yo'g'i joyida kallalari o'ta chiroyli mana molni bemalol ko'rishinglar mumkin videoni ozroq olamiz qolgan e, ma'lumotlarni bemalol telefon qilib to'qsonlik ikki yuz besh yigirma bir yigirma sakkiz nomeriga telefon qilib e, bemalol so'rasanglar aytib beramiz adresimiz andijon viloyati marhamat tumanida molimizni bo'yi biru o'ttiz kami bir o'ttiz e, biru o'ttizdan oshiqroq отдельно отдельно video qilyapmiz molni mana arqalari вообще zo'r pulini qancha aytsak ko'taraveradi o'ta yuvosh и mana chandirlari ham xudo xohlasa mana yilin soladigan mol endi hamma yo'g'ini reaльный qilganimiz yaxshi olgan odam ham mazza qilib ko'radi mana chandirlari bor yuvosh yosh bola yani. ham sogaveradi mana endi nechta sut berganini bilmaymizu lekin bu shvedlarni ko'pchilik biladi yaxshi sut beradi endi shved bo'lib toza emasu lekin bizni o'zimizni mana shu местный shved şivet, shvedlar e, endi haligi germanский yoki avstriyskiй emas o'zimizni shvedlar ko'p maqtamaymiz molni o'zi ko'rgan odam molni ajratadigan odam bittada ajratib oladi mol o'ta kuchli mol eti ham baland orqalari ham zo'r pulini akalar nechi pul oysa ko'taraveradi sal arzonroq aytamiz ozgina tushib tushib beramiz to'qqiz million besh yuz ming so'm ozgina kami bor vodiy bo'ylab dostavkasi бесплатный mana molni bemalol endi bitta o'zimman to'g'risiosh baquvvatligidan <laughs> yani. qimirlatib ham bo'lmagan mana molni bemalol hamma yo'g'ini am beramiz molni arqalari o'ta daxshat qiziqinglar shu molga mana yani. bemalol ko'rishinglar mumkinmo olti oylik aniq bog'oz gap so'z